yosh avlod tarbiyasi eng dolzarb masalaga aylangan bugungi kunda siyratni o'rganish har qachongidan ham muhim ahamiyat kasb etadi. Shu munosabat bilan davraga Ismoil Muhammad Sodiq domlani taklif qilib, bu kishidan siyratning yoshlar tarbiyasidagi o'rni degan mavzudagi ma'ruzani tinglasak, marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin wassalatu wassalamu ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Olamlarga rahmat va insoniyat uchun go'zal o'rnak qilib rasul yuborgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Olamlarga rahmat bo'lgan, bashariyat uchun eng oliy o'rnak bo'lgan zot sevikli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram ustozlar, aziz mehmonlar, bu dunyoda hidoyatchimiz, u dunyoda shafoatchimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning tavallud oylari Rabiul Avval oyi munosabati bilan o'tkazilayotgan ushbu anjumanimizga xush kelibsiz. Alloh taolo qadamlaringizga hasanotlar yozsin. Ustozimiz, padari buzurgvorimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayh ulug' olimlarimizning go'zal an'analari an'anasi sifatida har yilgi Rabiul Avval oyini alohida e'tibor bilan kutib olar edilar. Bu oyga bag'ishlangan ilmiy ma'rifiy tadbirlarni tashkil qilardilar. Shu tariqa bu oy nabiyimizning siyratlarini o'rganish mavsumi bo'lar edi. Shayx hazratlari har yili bu muborak oyga alohida tayyorgarlik ko'rardilar. Xalqimizga yangi asarlar taqdim qilardilar. Turli tadbirlar, tanlovlar o'tkazardilar. Bundan maqsad qalbimizda Rasulullohga muhabbat uyg'otish, siyratni o'rgatish bo'lar edi. Biz ham ustozimizning yo'llaridan borib bu an'anani baholi qudrat davom ettiryapmiz. Bugungi siyrat marosimi ana shunday go'zal an'ananing bayramona shukuhida tashkil qilindi. Bu yilgi Rabiul Avval oyi uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam buyuk murabbiy degan shiorni tanladik. Maqsadimiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning siyratlaridagi aynan shu mavzuga ko'proq urg'u berish, u zotning murabbiylik sifatlarini chuqurroq o'rganib, to'laroq amal qilishdan iboratdir. Alloh taologa shukrlar bo'lsin. Bugungi kunda yurtimizda ko'plab ijobiy o'zgarishlar yuz bermoqda. Xususan, diniy va ma'rifiy ma'naviy sohalarda ko'zni quvontiradigan xayrli ishlar boshlanyapti. Davlatimiz Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Burhoniddin Marg'iloniy kabi buyuk ajdodlarga munosib barkamol avlodni tarbiyalash g'oyasini ilgari surmoqda. Qur'on, hadis, aqoid, fiqh ilmiy markazlarini ochib, yaxshi niyat bilan bu azizlarimizning nomi bilan nomlamoqda. Alloh taolo ko'zlagan barcha yaxshi niyatlarga muvaffaq qilsin. Biz ham ana shu xayrli ishga hissa qo'shish maqsadida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning farzand tarbiyasi borasidagi o'rnaklarini yoritib, siyratni o'rganishning bu boradagi ahamiyatiga e'tibor qaratmoqchimiz. Zotan biz hamisha faxr bilan tilga oladigan, butun dunyo tan beradigan, asarlari ko'zlarimizga to'tiyo bo'ladigan allomalarimizning barchasi bunday buyuk darajatlarga aynan shu ma'naviy omil asosida siyratni o'rganish va unga amal qilish asosida erishganlar. Boshqacha qilib aytganda, ular oxir zamon payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hayotlaridan o'rnak olib, u zotga tom ma'noda ergashish natijasida ana o'shandoq yuksak maqomlarga erishganlar. Bu gapda hech qanday mubolag'a yoki taxmin yo'q. Tarixiy voqelik shunday bo'lgan. Bu ulkan va ayni paytda oddiy haqiqatni butun dunyo tan olib e'tirof etgan. Alloh taolo o'z rasulining insoniyat uchun o'rnak ekanligini ta'kidlab, Ahzob surasining 21-oyatida shunday deydi. Estaizu billah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katiran.
Dar haqiqat sizlar uchun Allohdan va oxirat kunidan umidvor bo'lganlar hamda Allohni ko'p zikr qilganlar uchun Allohning rasulida go'zal o'rnak bordir. Oyatda avval sizlar uchun deyilganda butun insoniyat nazarda tutilgan. Allohdan va oxirat kunidan umidvor bo'lganlar hamda Allohni ko'p zikr qilganlar deb ta'kid bilan esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan o'rnak oladiganlar sifatlanmoqda. Dar haqiqat Rasululloh sallallohu alayhi va sallam butun insoniyat uchun, xususan mo'min musulmonlar uchun eng oliy o'rnak edilar. Ammo u zotga butun umr davomida mukammal o'rnak olish uchun bu tuyg'u insonda yoshlikdan, uning ongi endi shakllanayotgan paytdan singdirilishi kerak. Shuning uchun farzand tarbiyasida siyratni o'rganish ulkan ahamiyat kasb qiladi. Rasulimiz alayhissalom solih farzand, barkamol avlod tarbiyalashning eng muhim omillarini o'zlarining hayotiy, shaxsiy namunalarida ko'rsatib berganlar. Farzand tarbiyasida siyratni o'rganishning eng asosiy nuqtasi mana shudir. Jumladan u zot sallallohu alayhi va sallam solih barkamol farzand tarbiyalamoqchi bo'lgan odam avvalo unga munosib ona, munosib ota tanlash kerakligini aytganlar. Kuyovlarga dindorini ol, baraka topgur deganlar. Qizlarning otalariga esa qizingizni dini va xulqi sizni rozi qilgan odamga bering deb tavsiya qilganlar. Munosib jufti halol topgach, Allohdan solih farzand so'rab, uni shaytonning sharidan saqlashni so'rab duo qilishni buyurganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xotamul anbiyo edilar. U zot keltirgan din samoviy dinlarning so'nggisi va mukammali edi. Shu bois u zotning hayotlari boshqa anbiyolardan farqli ravishda har jihatdan to'kis va tugal bo'ldi. Ba'zi payg'ambar alayhissalomlar oila qurmagan, farzand ko'rmagan edi. Shuning uchun ularning hayoti bu mavzuda namuna bo'la olmaydi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning hayotlari esa bashariyat hayotining barcha nuqtalarini qamrab olgan edi. Jumladan u zot oila qurganlar, farzand ko'rganlar, ularni tarbiyalaganlar, qiz uzatganlar, nabiralarini parvarish qilganlar. Ayniqsa u zotning nabiralariga munosabatlari barchaga o'rnakdir. Ana shu ilohiy hikmat tufayli islom ummatiga farzand tug'ilganda yaxshi niyat bilan go'zal ism qo'yish, aqiqa qilish, qulog'iga azon aytish, haqqiga duo qilish kabi sunnatlar joriy bo'ldi. Buning barchasini aynan siyratdan o'rganamiz. Bir kuni minbarda nabiralari Hasan ibn Ali radhiyallohu anhumoni tizzalariga o'tkazib, erkalatib yuzidan o'pdilar. Shunda o'tirganlardan biri: "Ey Allohning rasuli, siz ham bolalarni erkalab o'pasizmi? Allohga qasamki, mening 10 ta farzandim bor, birortasini haligacha o'pmaganman", dedi. Shunda u zot sallallohu alayhi va sallam: "Qalbingdan Alloh mehru shafqatni sug'urib qo'ygan bo'lsa, men nima qilay? Rahim qilganlarga Rahmon rahim qiladi", dedilar. Imom Buxoriy Ummu Xolid bint Xolid ibn Sa'd radhiyallohu anhodan rivoyat qiladi: "Habashiston yurtidan kelganimda yosh qizcha edim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam menga naqsh solingan ko'ylak kiydirdilar. Uning naqshlarini qo'llari bilan silab, sana sana, ya'ni go'zal go'zal dedilar." Boshqa bir rivoyatda Ummu Xolid shunday qo'shimcha qiladilar: "Men nubuvat muhrini o'ynay boshladim. Shunda otam meni qattiq urishib berdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qo'yaver uni", dedilar. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bergan liboslariga ishora qilib, eskirtib o'rniga ol, keyin yana eskirtib o'rniga ol, keyin yana eskirtib o'rniga ol, dedilar. U zot yosh sahobalarni ham o'z farzandlaridek tarbiyalashda, ularga go'zal muomala qilishda butun ummatga namuna bo'ldilar. Ularning tarbiyasi bevosita Nabiy sallallohu alayhi va sallamning qo'llarida va nazoratlarida bo'ldi. Siratan ana o'sha lavhalarni o'rganish bizga farzand tarbiyasida juda katta bilim beradi. Yosh Abu Umayrga: "Ey Abu Umayr,
nima bo'ldi nug'ayr degan so'zlardangina ulamolarimiz 40 dan ortiq hukm olgan ekanlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam farzandlarini nafaqat ruhiy ma'naviy, balki jismoniy barkamolligiga ham alohida e'tibor berganlar. Bir hadisda farzandlaringizga suzishni, minishni va otishni o'rgatinglar deb buyurganlar. Bu ishlarni qo'llab-quvvatlaganlar, boshqalarini ham targ'ib qilganlar. Imom Buxoriy Salama ibn Akva radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam kamon otayotgan bir necha aslamliklarning oldidan o'tib qoldilar. Shunda u zot, "Otinglar, Ismoilning avlodlari, chunki otangiz mergan bo'lgan. Otinglar, men Banu fulon bilanman," dedilar. Ikkala guruhdan biri qo'llarini tushirib olishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Sizlarga nima bo'ldi? Otmayapsizlar?" dedilar. Ular, "Siz ular bilan bo'lsangiz, qanday otamiz?" deyishdi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam, "Otinglar, men hammalaringiz bilanman," dedilar. Ana shunday mukammal nabaviy tarbiyaning samarasi o'laroq butun insoniyatga o'rnak bo'ladigan sahobalar avlodi yetishib chiqdi. Sahobalardek barkamol avlodni insoniyat ko'rmagan va ko'rmaydi ham. Ammo ana shu buyuk tarbiya maktabini o'rganish, undan bugungi kunimiz uchun namuna olish har birimizning burchimizdir. Bu dolzarb masala bugungi kunning talabiga aylanib qoldi. Chunki bugungi kunda ba'zi yoshlarimiz dinimizga, millatimizga mutlaqo yod bo'lgan narsalarga ergashyapti. Qadriyatlarimizdan, madaniyatlarimizdan uzoq bo'lgan narsalardan o'rnak olyapti. Axborot tarmoqlari, ommaviy axborot vositalari orqali kirib kelayotgan bu narsalar yoshlarimizning ongini zaharlayapti, fikrini buzyapti. Ularni xudbin, irodasiz, boqimanda, tekinxo'r, dangasa, qo'rqoq, yengiltak qilib qo'yyapti. Bunday fikriy xurujlar ta'sirida nafaqat yosh avlod, hatto kattalar ham dinsiz, aqidasiz bo'lib qoladi. Hayotdan maqsad, ma'no yo'qoladi. Bu narsalar kelajagimizga jiddiy tahdiddir. Shuning uchun farzandlarimizni bu xatarlardan asrash bizning, kattalarning burchimizdir. Bu musibatlarni oldini olishning eng samarali chorasi yoshlarimizga siyratni o'rgatish, ilohiy o'rnakdan namuna olishdir. Zero Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hayotlari kattayu kichkinaga ibratdir. Kattalar o'z zotdan farzand tarbiyasida namuna olsa, bolalar o'z zotga muhabbat bilan ulg'ayadi. O'zotning bolajonliklari, yoshlarga shafqatlari haqida hikoyalar bilan muhabbatini sayqallaydi. Bu hikoyalar ularni kuchaytiradi. O'zotga chin ma'noda muhabbat qo'ygan avloddan hech qachon yomonlik chiqmaydi. Bunga shonli tariximiz jonli guvohdir. Shuning uchun bu yilgi Rabiul Avval oyi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam buyuk murabbiy degan shior ostida siyratni o'rganish, farzand tarbiyasida buyuk murabbiydan o'rnak olish niyatida bu anjumanni uyushtirdik. U zotning siyratlarini o'rgansak va o'rgatsak, diniy qadriyatlarimizni, sof aqidamizni asragan bo'lamiz. O'zligimizni saqlagan bo'lamiz. Alloh taolo barchamizga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning siyratlarini o'rganib, amal qilish va uni yosh avlodga go'zal suratda o'rgatib borishimizni nasib aylasin. Bu boradagi qiladigan ishlarimizda Alloh taoloning o'zi madadkor bo'lsin, muvaffaqiyatlar ato qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.